unashtirish. Agar sovchi qo'yilgan ayol yoki uning valisi tomonidan mazkur sovchilikka rozilik javobi berilsa, unashtirilgan bo'ladi. Unashtirish ikki tomondan oila qurish uchun berilgan va'dadir. Bu narsa ham uylanish, er-xotin bo'lish emas. Shuning uchun ham unashtirilgan ikki kishi bir-biriga ajnabiy, begona holida turadi. Ular unashtirib qo'yildik deb xilvatda yolg'iz qolishlari, bir-birlari bilan er-xotindek muomalada bo'lishlari mutlaqo mumkin emas. Faqat nikoh aqdidan keyingina er-xotin bo'ladilar. Unashtirilgandan keyin to'y qilib oila qurish eng marg'ub ishdir. Unashtirilgandan so'ng ajrashish yaxshi emas, lekin uzrli sabablarga ko'ra ajrashsa joiz. Unashtirilish faqat va'dadan iborat bo'lgani uchun undan keyin ajrashish oqibatida hech qanday majburiyatlar sobit bo'lmaydi. Agar bu orada hadiya oldi berdisi bo'lgan bo'lsa, aynigan tomon zarariga bo'ladi. Misol uchun erkak aynigan bo'lsa, berganini qaytarib olishga haqqi bo'lmaydi. Agar ayol kishi aynigan bo'lsa, hadiyani erkak tarafga qaytarib bergani yaxshi. Ushbu ishlarning barchasi o'zaro hurmat va islomiy odob asosida olib borilishi lozim. Nasib bo'lmay, oila qurishga ittifoq qilinmay, sovchilik yoki unashtirishdan keyin ajralish ro'y bergan bo'lsa ham, bir-birlarining obro'larini to'kmay, yaxshilik bilan ajralishlari zarur.